Ana Mo'lbozorni yonidagi bir oldida turibdi mana. Nechi pul sigir? 35 kam bor deyapmiz aka. Bolasi bormi? Novvosmi? Bolasi novvos aka, behijolat, sınaqqa ham berdi. Bolasi novvos. Besh. Nechinchi bolasi bu? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi novvos. Bolasini ko'rasiz. Bolasi novvoschi ekan. Uchinchi bolasi novvoschi. Sutini nechta deyapsizlar buni? 15 ta suti bor aka. 15 ta sutga 35 million kami bor. Bunaqa savdo bo'ldimi yo endi Endi keldik. 15 ta sutga. Telefon nomeri aytib ketamiz. 90lik 90lik 621 621 78 78. 78 78 telefon qilaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Yana bor fermada. Ha. Bu nechinchi bolasi edi o'zi bu? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Sigir omon zo'r. Bunday alpoq. Bolasi novvoschi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar degan. Qo'yishing kerak. Bolasi oldin kerak. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Bugun 5 aprel hafta kuniga shanba. Videolarimiz Andijon viloyati Oltinko'l tumani Oqtepa chorva bozoridan bo'lyapti. Videodagi xato kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Videolar yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangilar kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bizni kiritib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Hop, bitta-bitta qilib sigirlarning narxlarini so'rab, surishtirib ketaveramiz. Sigir bolasi bor ekan. Buni bolasi bormi yo'qmi? Bolasi yo'q. O'zi Qisirmi? qo'yib qo'yganmiz, endi bilmayman yana. Nechi pulga bordi? 13,5 beryapti. 13,5 ga bermayapsiz. Suti ham bormi hozir buni? 6 litr, 7 litr suti. 6 ga beryapti. 13,5 ga sotilmayapti. 13,5 ga bermayapman deyapti. 13,5 qilyapti, hali olib sotadi. Qancha chiqadi ashunisi bu? Bir kun suti bor. Bolasi nima ekan uni? Bu 7 oylik bo'g'oz. Bo'g'ozmikan? Bolasi yo'qmi? Bolasi yo'q ekan. Bo'ylari 1.15 atrofida. Nechi pul deyapti? 14 million 600 mingga bermayapti. 4600. Suti ham bor ekanda hozir. Suti. Suti bor ekan, bilmayman suti qancha ekan. 5 ta diyor. Ha. Endi oldayapti, endi bolasi tegib bo'libdi. Nechi buni? Bolasi bormikan buni? Hech nimasi yo'q. Ne, qisirmi? O'zimi? Nechi pul bu o'zi? 15 million deyapti. 15 million. Qisir. Bu bolalar bola bolasi. Ko'pmi? Telefon nomermi? Ha, yo'q, mol. Ha, mollarni sira. Ha, bo'ldi, aytib ketavering bo'lsa. 94 94 600 600 84 11. 84 11. Telefon qilaverasizlar, har xil mol bo'ladi-da sizda, sigir pigir. Sigir bor xolos. Ha, sigirmi? Asl sigir yo'nalishi, ha, bo'ldi mana sigir kerak bo'lsa. Telefon qilaverasizlar mana shu hozirgi nomerga. Mana bu sigir bor. Sigir nechi pul ekan aka? Novvoschi ekan bolasi. Nechi pul? 30 kam bor deyapmiz. 30 kam bor. Suti nechta beryapti buni? Sinalganmi? 7-8 ta bor. 8 ta. Hozir nechi pul beryapti dedingiz? 25,5. 25,5 ga sotilmayapti. Bolasi novvoscha. 7-8 ta sut bor deyapti. Icha g'arrog'i. Bolasi zo'r ekan lekin bolasi novvoscha. 25,5 ga berilmayapti. Novvoschamikan bolasi? Majimmi? Mo'l bolasi. Bolasi majim ekan. Bolasi zo'r ekan. Nechi pulga bordi? 18 ga boryapti ekan. 18 ga. Nechinchi bolasi bu? 4-chi bolasimi? 6-chisimi o'zi? Tish bosib qolibdi-da. 18 ga bermayapsizlarmi? Suti nechta edi ekan bu? 7 ta. Pul to'playapti. Bolasi chiroyli ekan. Chiroyli ekan. Sementalda bola ham. Ha, urib qo'yilganmi? Bolasi zo'r ekan. Yaxshi. Savdo bo'lib. Bu qaysini bolasi bu? Molimi? Nechi pul deyapsiz buni? Novvosmi bu? Nima zo'r ekanda. 20 qilishyaptimi? 20 millionga berilmayapti. Nechinchi bolasi ekan bu? Sigir chiroyli sigir ekan lekin. 20 millionga berilmayapti. Diyorbek. Sigirni nomerini olib qo'yamiz shekilli. 20 millionga berilmayapti, 25 million kami bor. Bolasi majmuncha. Bolasi. Nechinchi bolasi bu? To'rtinchisi. Sutini sinalganmi? Qancha? 8 taga beraveramiz. 8 taga berilaveradi. Telefon nomeri aytib qo'yasizmi? 90lik. 90lik 147 147 89 89. 89 89 ga telefon qilaversa, sotilma bo'lsa, 8 taga berilaveradi. Chiroyli sigir ekan lekin. Bolasi xunazm. Sekin xunazmlarni tutib turamiz endi. Sigir tugashi shekilli. Qancha? 12 millionga chiqsa savdasi. 12 million? 15 12 millionga chiqdi sotma. Nechi pul baho aytyapsiz o'zi? 15 million baho ketmayman. 15 millionga baho aytyapsiz. Mo'ljal balandroqmi 12dan? Yo'q. Mo'ljal 12 dan juda tepada. Telefon nomeri aytasizmi yo bozorda sotasizmi? 90 lik aka, uyda ham bo'ladi, bozorda ham sotamiz aka. 90 lik. 253 253 13 15. 13 15 ga telefon qilaverasizlar. Bunochi bu? 17 deyapti aka. Savdosichi? 14 bo'ladi. 14? Bugun tushadi aka video. Ha, xudo xohlasa. 14 14 million kam bor. Majim. Eti yaxshi ekanda. Bu qo'yilmaganmi? Eti yaxshi? Yo'q, qo'yilmagan. Qisir. So'yadigan bo'libdi-da. Yaxshi ham bo'ladi, so'sa ham bo'ladi. 13 millionga bor dedingizmi? 13 million 700 ga berildi. O'ylab 1.15 atrofida. Semiz majim. 13 million 700. Sanmi? Yurmisan? Mol senlardanmi? Yo'q, olyapti. Olyapsanmi? Nechi pul deyapti? 10 million qilsa beraman. 10 millionga bermayapti. Bo'yi baland ekanda. Yemlab yuborgan edi. Ha? Yemlab yuborgan edi. Chiqib ketaymi aka? Savdosi qanaqa bo'lyapti? Nechi pul qo'shyapti? Bilmayman. Nechi pul bo'lyapti bu? Angus. So'rashdagi 14 ga bermadi. 14 millionga bermayapti. Bo'ylab Aka. 15 atrofida. 15 ta balandroq chiqadigan narsa. 14 ga bermayapti. Sekin Navro'z bozoriga yetib turamiz. Navro'z bozori adolat narsa.